Rubl kursi yana ko'tarilishda davom etmoqda. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 20 oktyabr kuni uchun amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 24 so'mga qimmatlab 12231 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,223,101 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi 4 so'mga arzonlab 12897 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1,289,760 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubli kursi yana birozgina ko'tarildi. Xususan 1000 rubl 125,650 so'mni tashkil etmoqda. Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslarini jonli efirda kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.